Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Komil aka 2-chi marotaba insult olgandan keyin o'ng qo'l va oyoqlari deyarli harakatdan to'xtadi. Baxtiga xotini Latofatxon juda oqila, sabr-toqatli ayol bo'lib chiqdi-da. Undan keyin yolg'izgina qizi Nargiza ham havas qilsa arzugudek qiz bo'lib voyaga yetdi. Ota-onasini izmidan chiqmadi. Oliygohni tugallab, dadasini qanotiga kirdi. Dadasiga o'g'li yo'qligini bildirmadi. Dadasi o'zi xohlagan yigitiga turmushga uzatdi. Mana hozir 6 yoshli bittagina qizchasi bor. Turmushi yaxshi. Qudalari tomonidan ham Komil aka qizi haqida faqat yaxshi gap eshitdi. Komil aka Latofat opa bilan 35 yil umr guzaronlik qilishdi. Shu davr ichida loaqal biror marotaba bo'lsa ham bir-birlarini ranjitishmasdi. Ko'ngil xiralik qilishmasdi. Faqat Komil akani bundan 22 yil avval qilgan xatosi uni ich etini kemirib kelayotgandi. Agar u o'sha sir, o'sha aybini shuncha yillar yashirmay kelganida, balki hozir tengqurlari qatori bu bedavo dardga yo'liqmay qarilik gashtini surib yurarmidi? Shu xayollar bilan ko'zini bir nuqtaga tikib o'tirgan Komil akani xayollarini Latofat opani dadasi dasturxonga duo o'qimaysizmi degan ovozi buzib yubordi. Ha-ya, xayol o'lgur olib qochdi. Dasturxonga duo o'qilgach, Nargiza darhol dadasini bolishlarini to'g'rilab qo'yib, uni yonboshlab o'tirishiga yordam bermoqchi bo'layotganini ko'rib, Komil aka, ovqat mazali bo'pti, onasi rahmat, lekin shu topda ko'nglim negadir anjirli murabbo tusab qoldi. Voy dadajonisi, hozirda aksiga olib uyda anjirli murabbo qolmagan deya men hozir bir pasta magazinga chiqib kelaman. Hozir supermarketlar biram ko'paygan. Nimani xohlasang hamma narsa topiladi. Latofat opa magazinga chiqish uchun hozirlanayotganini ko'rib, Nargiza, "Oyi, men bora qolay", dedi. "Qizim, sen o'tira tur. Oying yaxshi biladi nimani yaxshisi qayerda sotilishini." Nargiza dadasiga itoatkorona yana o'z turgan o'rniga sekingina o'tirdi. "Men tezda borib kelaman. Sizlar ota bola gaplashib o'tirib turinglar." Latofat opa shunday dedi-yu, eshikdan shoshilgancha chiqib ketdi. "Nargiz, menga yaqinroq kelib o'tir qizim, senga gapiradigan muhim gapim bor." "Menga?" Nargiza dadasining gapiga hayron bo'lgancha unga qaradi. "Kel qizim, yaqinroq o'tir. Oying kelib qolmasidan sirimni hozir senga aytib qolay. Aytmasam, keyin kech bo'lishi, agar o'lib netib qolsam, hamma dardimni birga olib ketishimga to'g'ri keladi. Senga ishonaman. Sen buni uddalaysan. Shuning uchun faqat senga aytaman." Nargiza dadasiga yaqinroq kelib o'tirdi. U hayron edi. Dadasining oyisidan yashiradigan qanaqa siri bo'lishi mumkin? Axir dadasi hamma ishini oyisi bilan bamaslahat qilardi-ku. Komil aka anchagacha gapni nimadan boshlashni bilmay kalovlanib o'tirdi. Nargiza esa sekin dadasini oyoqlarini uqalarkan, dadasi ha deganda gapiravermagach, "Dadajon, nima gapingiz bor edi?" dedi dadasiga eshitilar eshitilmas qilib. Nargiza, "Eshit qizim, faqat avval menga va'da ber, oyinga aytmaslikka, undan keyin iltimosimni bajarishga." Komil akaning ko'zlaridan sizib chiqayotgan beixtiyor yosh uni yuzlarini yuvayotgan edi. Nargiza dadasini ko'z yoshlarini mehribonlik bilan artar ekan, dadasini nimanidir unga aytolmay qiynalayotganini ko'rib, yurak bag'ri ezilib, o'zini ham ko'zlari yoshlandi. "Men oyinga uylanganimda 25 yoshda edim. Oying esa endigina maktabni tugallagan edi. Men institutni tugallashim bilan amakilaring yosh, ularni uylantirish, uyli joyli qilish, ro'zg'or tebratish uchun onamga yordam berishim kerak edi. Chunki bobong kasallik tufayli 6 yil to'shakda yotib qolgan edi. Shuning uchun o'z soham bo'yicha ishlamay, avtobazada haydovchi bo'lib ishladim. Avvaliga eski mashina haydab yurdim. Keyin menga yangi KAMAZ mashinasini berishgach, davlatni yuklarini Rossiyaning turli shaharlariga tashib yurdim. U yoqdan bu yoqqa yuk olib kelardim. Bu orada sen tug'ilding. Hatto sen tug'ilganda ham men Rossiyada edim. Baraka topkur onang biror marta bo'lsa ham men yuzimga tik qaramadi. Biror gapimni ikki qilmadi. Men bo'lsam..." Komil aka jimib qoldi.
Nargiza esa butun vujudi bilan dadasini sekin asta tutilib-tutilib gapirayotgan gaplarga quloq solib, goh dadasini qo'lini, goh oyoqlarini uqalab o'tirardi. Bir gal Rossiyadan qaytayotganimda Qozog'iston cho'llarida yo'l to'sar barzangi yigitlar meni mashinamni to'sishdi. Men mashinani to'xtatishim bilan to'rttasi kelib meni mashinadan pastga uloqtirdi-yu, cho'ntagimda bor pulimni tortib olishdi. U paytlar 300 so'm katta pul edi. Keyin men O'zbekistonga Rossiyadan qanaqa yuk olib ketayotganimga qiziqishib, mashinani orqa eshigini ochishga majburlashdi. Men esa ularni aytganini qilib yukni ko'rsatmaganim uchun mashina kabinasidagi hamma narsamni, hatto ustimdagi postinimgacha yechib olib ketishdi. Ayni qishni izg'irin pallasi sovuq badaningni teshib yuboray deydi. Noiloj jon saqlash uchun mashinadagi bor salyarkani isinish uchun yoqib, 3 kun jon saqladim. Ketay desam, hatto mashinani balonlarini ham yorib ketishgan. 3-chi kuni o'zimizni menday Rossiyaga qatnashayotgan yigitlarimiz yordamida zo'r bazor yurtga yetib keldim. Sovuq ancha ta'sir qilib, oyoq qo'limni muzlatib qo'ygan ekanman, bir oy kasalxonada yotib davolandim. Shundan keyin biz onang bilan boshqa farzand ko'rmadik. Tuman hokimini tavsiyasi bilan meni o'sha avtobazaga direktor qilib saylashdi. Keyinchalik avtobaza tarqab ketdi. O'zbekiston mustaqil bo'lgach, tadbirkorlar uchun keng imkoniyat yaraldi. Allohga shukr, hech kimdan kam yerim yo'q edi. Faqat o'rtoqlarim o'z o'g'illari bilan faxrlanib gapirishganda yuragimning bir cheti jizillab achishib ketardi. Sendan keyin boshqa farzand ko'rmaganimizga onang ko'pincha o'zini aybdor sanardi. Lekin o'sha shamollashdan keyin doktorlar sizda endi bola bo'lmasligi mumkin deyishgandi. Men bu haqda hech kimga, hatto onangga ham og'iz ochmagandim. Komilakaga ko'p gapirish qanchalik og'ir bo'lmasin, u yana gapini davom ettirdi. Nargiza esa dadasini nima maqsadda unga bu gaplarni gapirayotganini bilmay, diqqat bilan quloq tutib dadasining gaplarini tinglardi. Men ahmoq nodon o'rtoqlarimni gapga kirib, xiyonat ko'chasiga kirib qoldim. Dadasining gaplarini jim tinglayotgan Nargiza to'q urgandek cho'chib ketib, dadasini og'ziga tikilib qarab qoldi. Shunday onangga xiyonat qildim. Onangni bir boshqa ayolga almashtirdim. Zinoga qo'l urdim. U qiz bir yetim qiz edi. Men uni yaxshi ko'rganim yoki onangdan biror bir ustun yeri yo'q edi. Ammo nega bunday qilganimga mana 22 yildan beri o'ylab o'yimga yeta olmayman. O'sha voqeadan keyin men anchagacha o'zimni kechira olmay yurdim. 9 oydan keyin o'sha qizdan xat keldi. U qiz farzandlik bo'libdi. Men esa unga parvo qilmadim. Onangga qilgan xiyonatimni boshqa takrorlashni xohlamadim. Lekin 22 yildirki bu dard meni ich etimni yeb, axir meni to'shakka mixlab qo'ydi. Nargiza dadasining gaplariga ishongisi kelmas, dadasiga nima deyishini bilmay o'tirgan yerida toshdek qotib qoldi. Qizim, vaqt soatim yaqinlashganga o'xshaydi. Sendan oxirgi iltimosim, men o'lgandan keyin xonamga kirib, kitoblarni orasini yaxshilab izlab ko'r. O'sha qizning manzili yozilgan xat bor. Ilojini qilib borib top. Mendek benomus otasini kechirsin. Dadajon, unday demang. Siz dunyodagi eng yaxshi otasiz. Axir siz bunday bo'lishini bilmagansiz-ku. Jon dada, ko'zingizni oching, meni qo'rqitmang. Hamma siz aytgandek bo'ladi. Men albatta singlimni topaman, dadajon. Nargiza dadasini o'limidan keyin oilasi bilan onasinikiga ko'chib o'tdi. Dadasi o'zi yurgizayotgan kalbasa ishlab chiqarish sexini kuyovi Erkinjonga xatlab berib, mendan keyin oyingizni yolg'iz qoldirmanglar deb vasiyat qilgan edi. Latofat opaga erini o'limi juda qattiq ta'sir qilganidan tez-tez boshi og'rib, yuragi siqiladigan bo'lib qoldi. Endi Nargiza ishxonaga onda-sonda borar, iloji boricha ko'proq onasi bilan qolib unga qarashib turardi. Bir kuni onasi nevarasi bilan aylangani chiqib ketgach, Nargiza paytdan foydalanib, dadasi turgan xonaga kirib, kitob javonidagi kitoblarni birma-bir titkilab, dadasi unga aytgan xatni topdi. Manzili aniq ko'rsatilgan. Ulitsa Shaumyana, dom 3, kvartira 17. Nargiza birovga yozilgan xatni o'qish odobdanmasligini bilsa-da, qo'llari titrab-titrab xatni ochib o'qidi. Endi uylariga ta'ziya bildirib kelib ketadiganlarning keti uzildi. Dadasiga bergan va'dasining ustidan chiqish kerak. Lekin qandoq qilib?
oradan shuncha yil o'tgan bo'lsa, onasidan maslahat so'rashni iloji bo'lmasa, Nargiza o'ylab-o'ylab dadasi bilan bo'lib o'tgan sirlarni eriga aytishga, undan maslahat, ko'mak so'rashga qaror qildi. Esing joydami seni? Senga nima kerak u qiz? Bu ishing bilan nimaga erishmoqchisan? Axir oying ancha uzini oldirib qo'ygan bo'lsa, bu gapni eshitib xursand bo'lmasa kerak. Undan keyin meros talab qilsa-chi? Erkin ishga ketish uchun Nargiza dazmollab qo'ygan ko'ylaklarni birin ketini qaysisini kiyishni bilmay almashtirar ekan asabiylashardi. Meni bu ishga aralashtirma. Shundoq ham tashvishim boshimdan oshib yotibdi, dedi qo'rslik bilan. Nargiza ham eriga bo'sh kelmadi. Mayli, unda o'zim bilganingni qil, eri qo'lini siltadi. Senga gap uqtirib bo'larmidi? Men kechroq qaytaman, qiladigan ishlarim ko'p. Kechki ovqatga meni kutmanglar. Erkin firmaga direktor bo'lgandan buyon ancha o'zgarib qoldi. Ayniqsa qaynatasini o'limidan keyin. Avvallari hisob-kitob ishlarini hammasini Nargiza olib borardi. Endi u onasini yonida ko'proq qolib ketayotgani uchun eri yangi ishga kelgan sayyoraga topshirdi. Sayyorani yurish-turishi, xuddi o'zini eski qadrdonlardek tutishi, xushomad go'yligi Nargizaga uncha yoqmasa-da, lekin ishini yaxshi uddalaydi. Eri ham uncha gul emas-ku, bilar-ku kimga ishonib ishini topshirganini. Nargiza ko'rsatilgan manzilni qiynalmay topib keldi. Bitta shaharda, uylaridan ham uncha uzoqda emas. Nahotki dadasi u qiz haqida biror ma'lumotga ega bo'lmagan bo'lsa. Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Nega bo'lmas ekan? Dadasi bor gapni unga aytib ketdi-ku. Nargiza ming xayollar ko'chasiga kirib, 3-chi qavatga ko'tarildi. Mana o'sha uy, 17-chi kvartira. Naqshindor, chiroyli, zamonaviy tarzdagi eshik. Nargiza chaqiruv tugmachasini sekin bosdi. Javob bo'lmagach, yana bir necha bor tugmachani ustma-ust bosdi. Qo'lidagi mashinani kaliti bilan taqillatib ko'rdi. Yo'q, hech kim javob qilmagach, endi orqasiga qaytmoqchi bo'lib turgandi. Qo'shni, yoshlari anchaga borib qolgan tatar millatiga mansub kampir eshikdan boshini chiqarib, "Senga kim kerak? Bu uy meni qizimning uyi. U hozir bu yerda yashamaydi", dedi. "Assalomu alaykum, ene, menga Roila opa kerak edilar. Men u kishini uzoq qarindoshlari bo'laman. Kir ichkariga", kampir Nargizani uyiga taklif qildi. Nargiza iymanibgina ichkariga kirib, kampir ko'rsatgan o'tirg'ichga omonatgina o'tirdi. "Choy ichasanmi, kofe?" "Yo'q, ana, rahmat, ovora bo'lmang." Tatar kampir Roila haqidagi hamma bilganlarini aytib berdi. "Bechora yaxshi qiz edi. Hamma qo'shnilar yaxshi ko'rardik. O'zi dedomda o'sgan, qarindosh urug'larim yo'q deyardi. Mana shunday yaxshi qarindoshlari bor ekan u. Men ham endi bildim shunaqa qarindoshim borligini." Nargiza yerga qaradi. Qayerdadir ishlardi. Keyin homiladorligini bilib qolgach, ko'p qo'shnilar u bilan kirdi chiqdini uzishdi. Qiz farzand ko'rdi. Qiziga onamni ismlari Liza deb ot qo'ydi. Bechora ko'p qiynaldi. Qizi yoshiga yetar yetmas ko'p xastalandi. Shunday ham ishladi. Liza 6 yoshga kirgach, kasalligi tufayli qizini birinchi son bolalar uyiga topshirib, uyini sotib yuragini operatsiya qildirdi. Lekin tuzalmadi. Kampir gapirar ekan, ko'zlaridan tinimsiz yosh oqardi. Shuncha qiynalgani bilan qizni otasi kim ekanligini hech kimga aytmadi. O'likni mahalla yordamida o'zini ana shu kvartirasidan chiqardik. Hozir qizlari Liza qayerda ekanini bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. Bilganim shu, lekin Liza ham onasiga o'xshagan chiroyli qiz edi. Men bolalar uyiga borib uni ko'rib kelishga yuragim chidolmasdi. Oradan shuncha vaqt o'tdi, balki erga tegib ketgandir. Kampir gap tamom degandek yuzini chetga burdi. Nargiza kampirga minnatdorchilik bildirib, u bilan xayrlashib soatiga qaradi. Albatta topaman uni, lablari pichirladi. Faqat siz yotgan yeringizda tinch yoting dadajon. Hali vaqt erta. Balki o'sha bolalar uydan borib surishtirsa, singlisi haqida biror ma'lumot olar.